Endi sutunu ko'ramiz. Quyg'ulik qarang. Saf sari jonivor. Quyg'a. Ammo bunga ko'p kuch sarlamaysiz, qarab turing. Yumshaliganmi-cha? Ha, deb. Ayollar bemalol olmaydi. Yumshali. Uradigan nafordan-da. Ha, bilmaydi-da, xudo xolasa ayollar. Kinnalarni maza qil, aka ham uncha urganman. Xudo xolasa mana. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulloh shu videoda sotiladigan Qirg'izistonda sigirlari, bolalari. Shvetlar Qirg'iziston hamma bolalari ham novosidan chulasini kelib, shularning ahnovosini aytib o'tiladi. Bu videoda ham oxirigacha kuzatib boringlar, video yoqsa like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosishlar so'raymiz. Bugun hafta kuniga dushanba, sanamiz 8 avgust 2022 yil. Manzilimiz Farg'ona viloyati Marg'ulon shahri. O'zi yaqinda telefonlashib kelaverasizlar, ko'rib turgan nomlarni oxirida o'zak aytib o'tiladi. Shvetlar Qirg'izistondan kelgan bolalar katta bo'lib qolgan, bolalar hammasiga novos. Xudolar sut ko'plari. Akalarimizdagi o'tgan safar videodan bolasi novos olib kelib. Ha, ishlashda o'zi bo'lmayapti, shu gapirishyapti o'zi menga. Aha, novosda. Xudolasa mana aka, bahorga bepul onalari. Xudolasa. Bitta sigirli, bitta novos mana. Bolasi lekin. Bolalarni o'zi ba'zan mallashib yetdi menga bolasi mana. Qo'qondan, qarang-da, avlik ko'lim. Avlik ko'lim ham tortyapti lekin haqiqat. Aka, hammasi bir xilda bolalar. Aha. Qarang, bava qalar. Bolasi novos bo'ladigan u avlik ko'lga tortyapti, balki chatishgan bo'lishi ham mumkin. Bolalarni yetindi chu. Onlarni birinchi ko'rsatib beraylik. Hammasi kelamiz mana. Xudo xolasi chiroyli qilib o'rib beramiz. Yoshlari, inalarning yoshlari ikkinchi bolalari ha, masalan. Ishni ochib beraman. Yoshlaridan birinchi bo'lib aytib qo'ysak, qiziqqanlar uchun xudo xolasi bu mollar yosh, hammasi naqa emas. Tas ishlagan payt kelgan. Mollari lekin par ekan. Mollarni o'zi mana. Bahorgacha bepul qo'yaradi onalar. Bular lekin rasa par ekan bolalari ha. Inalari ham, mollari ham jana. Ana sutga to'ygan ana qo'y sutini bor yo'g'ini qo'yib suv emas bolalardan ajrata olinaveradi mana haqiqatda polvonaki bir biridan lekin polvonligi zo'r ikkala mana u rangi eston bo'lsa mana uniki endi avlik ko'l mana o'rta nomradi nomi tarang novos bo'ladi o'rtadagi o'zingiz qarasiz e'tibor berib qarasiz hammasi zo'r hammasi zo'r ekan qada oyoq qo'yib baqib qo'y qo'l nomi Qirg'izistonda qochib kelgan to'qol avlik ko'lga tortyapti lekin novoslar mana bular endi necha oylik bo'ldi taxminan bir 2 oylik bo'lmi 40 kunlik 40 kunlik shoqlaman ular shoqlaning olgan yo'rgan 40 kunlik bo'lsalar ha to'lib bo'lib hamma lekin zo'r katta bo'lishibdi mana shu ertalab sidir sog'ib kunduz bilan bolalari bo'sh yursa aka yana bir 3 oycha onalari qochib 7 oylik bo'lguncha ham sut beraveradi-yu xudo xohlasa sutga iligi to'lib olsa maza qilib уже bepul qo'yaveradi yag'in yag'in misol uchun sog'ini hozir ko'rsatib beramiz sidir sog'yapmiz bilan kunduz bilan bo'sh yuribdi hozir sog'ib ko'rsatamiz hammasigada sigirlar sog'. Siz bir 3 litr, 4 litr sut yemib tursangiz, xudo xolasa bolalari bo'ladigan o'rni ko'rinib turibdi. Ozgina ozgina sut qo'yib bersalaring to'g'risi enalarining o'zini ham pulini to'lab ketadi xudo xolasa bular. Sog'lom. Mana bo'lsa endi eston, qolmoq. Mana bo'lsa avlik yo'l, lekin terilibdi bolalar ham. Aka, atinglar o'sha enalari bilan zo'r. Masalan, turib endi musofirlar so'rayapti, bizga ishonib, zakilat tashlab bersa, olib beryapti bizga. Pastda endi 80% odam Rossiyadan turib olyapti. Mana to'g'ri. Xudo xolasa bizga topshirishyapti. Aka chiroyli qilib ana baraka topilgan. Kelishaverasizlar xudo xolasa mana tanlagan bolalaringni kelishib, ularga 5 ga savob beriladi. Yo juplik deyon ekan lekin bular to'g'risi bor hammasi. Ikkita yo 3 o'n olish kerak. Bir xil ekan. Ikkita olsa shim maza qiladi. Puli yo'q qarim endi-da. Xudo xolasa pullari ham kelishtirib beriladi telefon qilib. Qiziqqanlar savdolashaverasizlar bolalariga lekin to'g'risi zo'r ekan. Janoballa. Haqiqatda. Onalar ham yosh. Bolalarni ham emlaydigan bola tushdi. Ha, haqiqatda. Aka, mana bahorga xudo xolasa o'z ko'chatni olsa ko'ryapsiz. 12 million, 13 million bo'ladi. Zo'r. Ha, haqiqatda bular. Ko'rgan ko'chat iligi butun. Bular lekin rejim aytaman, aka, o'g'ri beraman. Rejimda aytgan rejimni boqsa xudo xolasa yana olib beraman bular orqasidan. Bular. Bu tomonga o'taman xudo xolasa. Xudo xolasa. Mashlarni pas. Mana bolalar menimcha ma'lumot yetarli. Estondan ko'rsatib beray. Yo'q, qarang, oldi pastroq, orqasi baland. Lekin beli orqasi ham keng qarab qoldi ekan janob. Ama sütke tuyuyor. Maş rejimde yok atmayı bokusta bu. Yok olası maş geçti gitar. Bu dedim bunlar yiyiş yiyen zor bunlar doğrusu. O zaman sütten kayıtken daha dediğin bunlar yiyiş yiyiş kayıtmazdı gitin. Sütte terit kober yapız yiyiş yaptı onu. Yiyiş yiyiş zor bunlar gitin. Yani, çünkü vesnesi. Mağın sütten 650 olur kılıçta o zaman. Yani korma oluyor. Kendisi gitti. Meş bu? 650 olur. Şu kozu kolları görüyor. Ona böyle sotan anlar. Bir de koru olur. Sihir olur. Yeni kokonluydu. Bu acat satılmıyor bunları. Yok yok acat satılmıyor. Acat İnelerini hem göstermez ağzı malumatlarını. Aslında ilk elerini adı şey bu. Doğalası. Bilmiyorum yani köpçülük sonra gen silkesini de şey vereme yoksa otu polişe. Ben onları tilim okuluşu uğradım. Doğalası sağdolaşı orasılar. Ülgürüp. Bunlar ne uvas herilgen. Şimdi hama yok mu önce. Zor eken. Yer içeri salon açılıyor. Hoşçakalın ona böyle ayak kolları. Hami huyu genelde vereme. Şimdi YouTube'dan
Doğalısın. Sıfatları yiyem, salamını yiyem, yiyemiş yiyem. Karabkalar yiyem, cücay deyken hakikaten. Ne yapalım, nasıl bakıldı? Hiç kötü yiyem, böyle bilinir. Zor eken, köçetler hakikaten. Bir iki ayda köçet yok kolay sülat olursun. O zaman ne nasıl oldu? Ne yapalım, uzun eken, öyle eken? Zor eken. Onların anak yeri oldu. Onları salam, görüyorsunuz, detayın. Bana yürüştü canavallar. Mesut onam uzun eken, uzun eken lekin mana shu. Baba olinda ko'rishdi. Mana endi hozir sigillarda endi alohida-alohida ko'rsa xudo xolasi. Ochib beriladi. Mana aka. Qo'llarini yaxshi ko'rindi. Ay janob. Bir-bir chaynasi. Endi nimalarni kuzatib beringlar bularda xudo xolasi. Telefon qil mana aniq ko'rib qo'yinglar xudo xolasi menimcha ma'lumotlar yetarli bo'lyapti. Inalarni bilan alohida ko'rsatamiz. Ajab sotilmaydi lekin bular qiziq qanlarga. Jub sotiladi o'zi. Jiblovam kirishtir beriladi. Yaxshilar bu yerda qolib, o'g'ona qilib, yetib olib ketishyapti. O'g'ir beryapti, beshik berganlar hammasi xursand ekan mana. Sizlar ham xudo xolasi shular qatorida. Sigir olib xursand bo'lsalar ham bo'ldi, bizga shu kerak, xudo xolasi arzon qilib olib ketinglar. Zakilat tashlab berilsa bo'ldi, shunisi. O'ylantiradi. Mana sizga. Ana u bo'lish. Zakilat bilan ish bo'ladi, hal bo'ladi. Menimcha ma'lumotli yetarli bo'ldi bolalar. Bolalar lekin tanaq bilan boshladi birinchi bo'lib sigirni mashinaga. Sizlar ochib beray aka. Bir boshida sigir. Qirg'izistondan bari ishlab chiqib ketgan mol o'tyapti uni mana aka. Yoshlarda mana ataylab. Bo'q katta-katta mana 6 kurak bo'libdi. 6-tisini yorib chiqaryapti aka. Xudo xolasa keyingi bolasiga yetkazib yuboradi tug'sa. 6-tisini? Ha. 6-tisini keyingi bolalarga yana yetkazib yuboradi. Yoshlar emas aka. Buni senda sutishi ham mana endi yo'q mana yonida turibdi sutishi. Bu ham 6 kurak. 8-dan chiqishni boshlagan. Yo'q, chiqishni boshlagan. 6 kurak. Bu ham 6 kurak. Mana bu ham Qirg'iziston shuyda ikkalasi safar. Shuning uchun unaqa bunaqa sigirlar yo'q bu yerda. Hammasi yosh ekan. Lapatka qishda ham ko'rasiz ular. Mana bo'ldi ko'rinayapti. 6 kun. O'z bilasiz-ku. Mana mana tishlariga bo'ldi. Bu onasi bu. Shvetsiya qir onasi o'ziga o'xshaydi. O'zi bir xil ekan. Mana el chempionimiz onasi mana shu. Mana bu lekin bu ham nuchroq ekan bu sigir. Sizga qo'llar ko'rsatib beray. Qo'l uzun. Ikkinchi bolasi. Sutichi endi bu. Sutaki 8 litr. 8 litrga sotilaveradi? Ha, sotilaveradi. Bular endi qo'yilmagandir-ku, bular anamaslikin. Endi aka tog'dan kelgan bo'ldi. Gumon lekin. 40 ham emas. Bu gapirib qo'yilgan unaqa dishim kerak. Ammo endi qochib qolgan bo'lsiz-ku. Qarang, kallalarni qarang. Suv aylanib qarang. Lekin mol bo'yi necha? Bo'yi 1.30-1.35 chiqadi. Sifati ham zo'r. Bu hali naqadan ekanda? Bitta kichkina turib qolasiz mana bo'yi. Kallasi qo'ng'irlardan ekan. Bunaqa ham, bunaqa. Kallasi qo'ng'ir, tozalar deylar ekan mana. Sigirda kallasi qo'ng'irdan. Yevchisi ekan, moldan qolgan bular. O'ta xo'r ekan. Charchoqlari bor-da, baribir Qirg'izistondagi. Yaqinda kelgan bo'lmoq. Yaqinda kelgan-a? Mana ayoq qo'llari. To'g'ri tushib mana. Dog'alasa birinchi qo'y sizlarga boradi uylaringizga. Dog'alasa, qochib qolgan bo'lsa lekin bular qochib qolishi ko'proq. 70% 80% qochib qoladi bulardek, to'g'risi 40-inchidan qochib qolgan bular. Qo'llasa aka, yosh, baraka topishaveradi. Dog'alasa mana. Yoshidan sutga deganlarga bolasini ham zo'r berish degani yaxshi variantdan bu sigirlar. O'zi ko'rinib turibdi janoba. Nech pul endi kelishtirib ayting pulini endi. Yaqin qil. Yaqin qilib aytavering. Yaqin qilib aytavering. 16 million so'm ozgina kam bor. Kam bor-a? 16 million so'm kam bor. Telefon qilaverasizlar, bolasini ovoz qochib qolgan bo'lsa endi shu 15 kun, 20 kundan keyin bir sol shu rasa bo'lsa bir oydan keyin tekshirib olsalar bo'laveradi, xolisa qochib qolgan. Xizmatlarimiz bor. Voqiga ham bor. Vodiyga, ikkita oyanga Samarqandgacha. Bittaga vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Mayli Toshkentgacha qilib beraman. Toshkentlik akalarimizni shved ishi qo'zadi. Ola qora ko'p. Shved olaman degan akalarimiz ko'p Toshkentda. Bittaga shu Toshkentgacha, vodiy bilan Toshkent bittaga, ikkitaga xolisa Samarqandga. Samarqandgacha qilib beraveradi. Kelishaveradi, telefon qilaverasizlar. Bolasiga o'zi ham zo'r ekan janavar, haqiqatda. Bu janavar Avlikulga tortayapti lekin. Hayron men, mana aqlim yetmaydi ko'p ham, lekin to'yiga ko'chatga aqlim yetib turdi. Bu bo'lsa bordir balki. Telefon qilaverasizlar qiziqqanlar, kelishtirib borsam qilib beriladi yana. Tan jon sog'. 5 ta o'qda bolasi bor. Xolos bemalol. Keyin tug'ishgacha etini zo'r qilib yuborasiz, o'sha beraveradi 22 millionlik, 23 millionlik mollar sutini. Beradi, nima? Kichkina mol bo'lsa endi bu. Mamaqatda ko'rinishlar turdi, oyoq qo'li uzun bo'ladigan. Sizdan kun jarayib tursa. Hozirgina kirib bo'lsa katta bo'ladi. Telefon qilaverasizlar, kelishtirib mana sifati yaxshi sigirni olib ketasizlar, xudo xolasi baraka topasizlar shu sigirdan. Ko'rinishini ham o'zi aytib turibdi janoba. Orqa tomondan ko'rinishi mana beldor ekan bu janoba. Beldor. O'ta beldor ekan. Beli kuchli ekan buni ham.
8 litre su kamaytirib o'raylin, 10 ta, 12 ta yolg'on gapir. Kerak yo'q. Taqirimga tushgani hozirgi kunda charchog'i chiqmasdan 8 litre su bor. Telefon qilaverasizlar, men juplab olganga yana ham kelishtirib beriladi, xolasi juplab. Agar uchalasini olaman deganga menimcha yana ham kelishtirib telefon qilaverasiz. Bu ashi bosh anaqalardan ekanda ko'pchilik tushunsa kerak, nimaydir qo'ng'ir bollar kuchli hisoblanadi ekan mana ashi parodadan ekan. Mana ikkinchi sigirimizni boshladi, bu ham qirg'iz parodalardan, bu ham endi hozirgidan ham ozgina pakana kuchli, yapalag'i. Ko'rib oldim o'zim. Sotishni o'ylab dehqon mazza qilsam deb. Sifatga kelishgan ekan. Yaxshisini oldik. Rangi ham tiniqidan. Qarang bolasini aka, shu ovoz boqqan odam o'zi ashinga qarab oladi, biladi. O'zining gardanini baqbaqasi ham zo'r ekan. O'zi ham juda ham esli buqat aka. Yo'q, zo'rmi? Lekin narsa ham chiroyli ekan. Yetalasiz yuraveradi. Yana bolalarning ham sifati zo'r ekan, bir-biridan o'tadi ekan bolalar. Ko'z zo'r ekan haqiqatda, yana oldorqa tekis. Yishi ham kuchli ekan, ha? Ashina yishi kuchli ekan nima oldi? Qorinni qara. Kuchli ekan, mana sam berdim. Qorin o'ta chiqibdi. Yish kuchli ekan. Yishni so'ramay qo'yaylik. Sog'lomligi joyida. Yeb ichi zo'r ekan. Bir qaymog'i bor. Qaymog'i ko'p edi. Sutichi buni. Sutichi 7 ta. 7 ta. 7 tadan 1 litr qaymoq chiqadi. 7 tasini oldim. Mana qiziqqanlarga suti o'rtacha, lekin qaymog'i ko'p edi. Janob, 1 litr qaymog'i. Suti. Anchamuncha suti ko'pdan zo'r ekan. Kunjarani yana ham qo'shib berib yuborsa yana ham ko'p. Ko'payaveradi. Xolos, ular savob ko'rsatamiz, qo'yoqligini ko'rib olasizlar. Sifati ham. Ertaga olib sotishi bor. Bu ham ko'rdinglar, ikkinchi bolasi yuragigacha ko'rsatdik. Bolalari ham zo'r. Hammasini savob ko'rsatib beramiz. Buni yaqin qilib ayting endi buni ham. Yana bolani ko'rsatdi yaqinroq. 15.5. Kam bor? Kam bor. 15 million 500 ming so'm bo'lib qoldi. Telefon qilaverasizlar mana. Sifatga deganinga sifati zo'ridan ekan endi. Telefonda qanaqa ko'rinyapti, lekin yonda ko'rsa o'ta chiroyli ko'rinyapti janoblar. Nahla yaxshimi siz? Do'xlasa. Do'g'lasa yaxshi aytilyapti. Narxlari ozmas, mana yo'lda aytilyapti. Do'g'lasa oldingidaqa aytgan yo'q. Bu bola ham hozir kelishtirib aytilyapti. Arzon qilib ulgurib. Olib ketinglar. Do'g'lasa yana olib kelib beramiz bunaqalardan. Zakasiga ham solchi bemalol. Shu bolalar videosini kuzatib tursizlar, do'g'lasa yaxshilar, yaxshilar keladi. Yevicharni ko'rib, yoqsa keyin sizga chiqaramiz, aka. 15.5 million kam bor, ozmas mana kam bor. Yaqin endi savdolashib, xudo xolasa arzon qilib ketinglar. Qatag uchinchi sigirimiz bolasi Estonda, bolasi ham chiroyli, uzunligi uzun, inasi ham uzun ekan, bo'yi yapalag'adir ekan, orqalari keng, beldor ekan janoblar. Yiltirag'idan. Bu ham shu Qirg'iziston parodasi? Qirg'iziston parodasi. Qulog'lari bittadan. Quloq Qirg'iziston parodasidan bu ham hozirgilardan ozgina bo'yi past. Molvoz bittadan ajratadi. Sutdorligi bu. Bolasini o'zi aytib berish kerak, suti quyuq suyu, tarangni ovozi. Uzunligi lekin zo'r ekan, tarangligi haqiqatda bo'ladigan ekan bolasi ham. Bu ham ikkinchi bolasi. Yuragini ko'rsatdik. Yuragini ko'rsatdik. Sutini ko'rsatdi buni. Suti aytib 10 ta. 10 ta. Ular ko'proq buni suti. 10 litr suti bor. Yapaloq yerga yaqin mollardan endi yuz tushini ko'rsatsizlar, bolasiga intilyapti janoblar. Bola. Kichkina aka suti beradimi? Bola sut deganlarga, uzun mol deganlarga yaxshi variantdan. Suti ko'p. O'zi yapaloqligi ham bilan turib, bu yerda ozgina quyosh bor, mana olaveray. Mana baqa to'qib beraman. Buni ham xudo xolasa sut qo'yoq-a buni ham? Sut qo'yoq buni ham? Aka bolasidan ko'rib olish uchun bolasini boqqan odam bitta ajratib oladi. Buni yaqin suyuqini maqtash kerak yo'q. Buni yaqin qilib ayting, buni ham xuroligini orqa tomonidan ko'rishman, qon chiqib ketibdi janoblarda. 16 va 15.5 kam bor. Bu ham 15.5 kam bor. Kelishtirib beringlar, telefon qilaverasizlar. 15.5 dan ikkala birinchidagi 16. 16 atildim birinchi. 16. Birinchidagi 16 bo'lsa, ikkalasi 15.5 dan. Men jupiga olganga ikkitasini 31. Kelishtirib beriladi. Yana ham yo'lda, xudo xolasi. Ya aytilgan narxlarga o'tib, dastlab beriladi. Gaplashamiz. Gaplashilaveradi. Maqsad kelishish aka. Bitta reklama qilib turib. Ikkita olganga, misol uchun 3ta olganga hozirga aytilgan narxlar yana ham kami bor. Lekin uzoqlarga ham dastlabkasi ichida, xudo xolasi. O'zi chiqaraveradi. Qo'ying aka o'zi. Xudo xolasi, bolalari. Ko'rib turibsiz, endi arginasi. Bolalar lekin mana bu uzunligi kuchli, naglari ham oldorqa tekis. O'zi ham terilibdi bolalari. Uchalasini pallab yemlab yuboraman deganga ham teng yetiladi. Teng yetiladi uchalasi, bir xil degan. Bilmayman, bir 10-15 talari so'rashdi. Bitta Rossiyani o'zidan so'rashdi. Turib akalarimiz. Xolasa arzon qilib olib ketasizlar. Rossiyadan turib oldilar. O'shanda so'rashdi. Qirg'iz parodaga qiziqqanlar ko'paydi mana. Savdolashib olib ketaverasizlar, arzon qilib kelishtirib. Tanlanganlar, mollajilgan tanlab olib ketaverasizlar, to'g'risi bular ashi. Chertib tanlab olishgan mollarni endi tanlab olib kelishgan sog'lomidan sinalib ham bo'lgan, xudo xohlasa 15.5 dan kam bor. Sog'ib ko'rsatamiz endi ularni.
Biz boshladik idirishni. Avlik yo'l. Avlik yo'ldi lekin. Janavar avlik yo'lga 70% 80% tortyapti. Endi tekshirilsa 100% bo'ladi. Shuncha shan deb qo'yapti. Mama biladi, ha. Xolasi endi yana avlik yo'l novoslanib ko'p. Xolasi avlik yo'lib bo'lsa. O, nomerasi endi shu. Baqillar lekin shu novos. Xolasi zo'r polvonsi kerak, novos bo'ladi. Hozir ham polvon, janob. Mana ikki tomonda sovg'ishni ham boshladi. Yuvoshligi endi birinchi bo'lib ko'rsatib qo'yli, yuvoshligi qanalay. Qo'yi endi sutini ko'ramiz. Quyg'ulik qarang. Saf sarı janob. Qo'yoq, ha. Ama bunu çok küçük sallamıyorsun karakter. Yumuşalı gelmiş ya. Ha, değil. Ay valla benim ola olmaz. Yumuşalı. Burası yani. Yanlar oradan da. Hı hı. Ha. Bir de mi? Doğulası ay valla. Yine elarım azakla. Ya hemen o kuru gelmem. Doğulası bana çıkışını körü yaptılar. Doğulası zor çıkışı. Kim yuvaşla giden körü yaptı. Doğulası yuvaşla giden yapıyor. Şimdi bu hazır. Üçülersi novas terilgen zakasılı için. Üçülersi novas kılıp. Allah'a da video kılını yaptı. Zakat xunajinlarga ichkarida do'g'lasa 3 ta ham 4 ta ham. Ichkarida do'g'lasa bu. U ham shu zakatga xunajir faqat ular bo'llar terilgan, ularni ham videosi do'g'lasa shu videodan keyin chiqaramiz. Shuning uchun alohida qilyapmiz. Shuning uchun zakatlar uchun do'g'lasa uni ham kutinglar, unaqalari ham chiqadi. Ular ham bular ham boshqachalar. Mana deyarli oxirlab qolyapti. Bu bayan ko'p sog'miymiz aka. Endi bularni Olaparadalarni misol uchun, Olaparadalar kimdir taqqoslashi mumkin. Olaparadalar to'g'risali sutini ozgina suyuqroq bo'ladi. Ularniki sut qo'yi bo'ladi. Olaparadalar sutga abiyom ishlatsa, men bilishimcha bular sifatga sut qo'yoqligi ishlab yurishar. Shuning uchun bular bolalarni polvon baqadi bular. Shvetlar. Sut ochib beradi mana tepasidan. Savolni ko'ryapsan chiqib ketganmi? Oling yetadi. Yo'q, bu. Do'xolasa sutini qo'yuqligi kuchli bo'ladi haqiqatda janavarlar. Sutini mana hozirgina qoldi, sutini ochib ko'ramiz. To'yib ko'rsatamiz sutini. To'yib ko'rsatamiz. Qo'yamiz. Janavar o'ta yuvosh ekan. Parvoq qo'ymayapti janavar. Sinov olishaveradi. Bir hafta sinovi bor. Yemas ichmas. Turistini bolalardan aka molga qarab sog'ib kelaveradi. Farqi yo'q-a? Bular yaylovda misol uchun ko'cha kuyda baqqani ham zo'r. Umuman bemalol yuradi, qochib ketib qolish bo'lmaydi o'zimiz jaydara sigirlarga o'xshab. Raymonlarga o'xshab bular juda yuvosh bo'ladi yurishi ham. To'g'ri deymi? Mashta. Zo'r bo'ladi janoblar, moslashgan. Bo'ldi, sog'ing. Bolasiga ham qolsin. Bolasiga. Bolasiga ham qolsin endi. Bolasiga qoldirmayapti o'dig'u. Vaqt ko'payib ketadi, raymonlardan tezroq. Bolasi ham o'zi polvon ekan. Sigir chiqaramiz. Nima qilasiz mana? Sutni ko'ramiz hozir to'kib. Qo'yib. Qo'yib bo'ladi, yana qo'yuqligini ko'pchilik yozib ko'rinami yo'q bilmayman, lekin bular sut qo'yib bo'ladi. Hattolar singari. Hattolar o'ta qo'yib. Ashi oddiy sut ko'p mollarda 15 litr sutidan mancha kerak bo'lsa shundan chiqqan qaymoq chiqmasi ham mumkin. Ha. Shunaqa bo'lishi ham mumkin. Chiqmasi ham mumkin. Mana telefon qilaverasizlar, kelishtirib olsam qilib olib ketdilar, sog'ishlari-yu, hamma yo'q ana bo'ldi. Bolasi avlik yo'l deganlarga yaxshi variant edi, zo'ridan. Bağbağalarını kapatıyoruz. Şimdi ikinci sigirini sağıp gösteriyoruz. Orası hazır bunu yedirip alsak sağıp gösteriyoruz. Bu yemeş ne kadar? Sütü var. Koyuğu. Sütü koyuğu. Şimdi ikinci sigirden boşladık. Su kışını görüp bayağımız. Şimdi oyun yapıyorum. Bunu hemen sütü koyuyoruz orası. Yani iki tamamen enter olaydı. Ne tamamen enter? Sağolusu basın. Sürekli yuvaşıyoruz. Lekin sıfatı gap yok. Mana uni bo'y dori bo'lsa, lekin mana uni sifatiga gap yo'q. Qorni ham zo'r ekan. Yishi ham kuchli ekan janoblar. Qo'raligini ko'rib, naqaligini ko'rib tursizlar, yuvoshligini. Dumidan boshqa joyi qimillamayapti janoblar. Dumi qulog'i bilan. Mana ko'p kelingan, yaxshi ko'rinadi, uzoq uzoq. Mhm. Kino. Qarasa olib bo'lganda. Leyanida tayyor. Ariga qarshi. Ariga, arni hadiya dumida. Lekin tavsiya qiladigan ekan kimga bo'lsa misol uchun qandosh ruji tavsiya qilsiz ham yoqmay qolmaydi bu sizga sifati zo'r ekan. Men ham tavsiya qilib qolaman shu ko'rib turgan olmoqchi bo'lganlarga sifatiga gap yo'q ekan lekin. Do'stlardan. Kunnelari maza qiladi bu holatda. Sifati zo'riga ishqozlariga yani keyinroq sotishga ham o'ylamayman deganlar yaxshi sifati bor ekan janavar. Qarasu nariga zo'r. Narigami? Bu endi baquvat mana. Nariga u kuchliroq. Sutı ham ko'paygan. Shu borni hozir. Atalarni ko'p-ko'p bersa, suyuq-suyuq beraveradi.
Yarım paqır bo'l deb bo'l. Ha, deyarli. Sog'lam bo'lsa bo'ladi. Hozir o'zingizni 3 yilan, sog'lam bo'ladi, bo'ladi. 3 yilan bir ayk unaqa-bunaqa bo'lsa mo'lman ekan. Buni ham sutni dog'lasi qo'yiq, hozirgindan qolishmaydi buni ham. Sut qo'yiqligida bo'lasi qolon. 15 litr paqiramiz. O'z ko'rinib turibsizmi? Katta. 15 litrli mana paqirga. Kichkina soni, 12 ta bo'ldi. 12 litrda sog'ildi, 15 litrda quyilyapti mana. 10 litrdan oshdimi? 10 litr bo'ldi. Boshda. Chicha qoldi. Boshda 10 litrga boshda. Katta joyi qoldi. Endi 11 litr, 12 litr bo'ldi. Bordi. Mana sutini ham ko'rdik. Dog'lasi suti chiqishi ham, quyiligi ham zo'r ekan. Yana bir kapshanib ham turibdi. Mana bo'ldi. Mana endi 3-chi sigirimizni boshlayapmiz. Suti ko'pdi. Bolasi istondi, bolasi ham zakas ekan degan to'g'risi. Mana 3-chi sigirimizni boshladi, suti ko'pdi boshladik. Suvasi zo'rgina. Turadi yoridan lekin. Ko'zingiz ham suvasi tushgan. Mana va suvni ko'rdingiz sizlar. Bu tomondan. Turusov, sog'liq. Turusov kaz bu 3 yildan bir ay kunaqa-bunaqa bo'lsa mol bizniki ekan. Mana bolalari novosiga qiziqqanlarga, bolalarini tezroq baqib, enasini foydasini tezroq chiqarib olaman deganlarga uchalasi terilgan variantlari. Yana bitta sigir olib berishadi bahorga. Xudo xolasa, bolalari to'laydi hammasini. Novos. Mana deyarli bo'lib qoldi bu sigirimiz. Mana sutni ko'rib, olib qo'ying dedim. Quruq so'skasini yaxshilab. Hali 30% tushiradigan, 40% tushiradigan so'skalar ham bordi. Sog' ber turun. Oxirida ham chiqishini ko'rib qo'ysak bir yaxshilar. Oxirimiz ekan. To'g'ri ishlayapti hali amaki mana yarim. Bu ham qog'oz yelinda narilarga o'xshab. Ha, garantiyasi bor-ku endi ko'rib olishgani yaxshi deng. Ko'proq Rossiyadan olishyapti, kelishalmayapti. Uyga kelishalmayapti. Dog'lar o'z chiqishi zo'r, keyin sut chiqishi ham shu hammasini o'ziniki o'ziniki qo'shib aralgan yo'q. Sut chiqishi haqiqatda kuchli ekan. Oxirida ham sut chiqishidan bo'lsa zo'r. Mana deyarli yo'q bo'ldi bu sigirimiz ham sutda. Kundan kunga qo'shyapti mana. 12-ta 13-ta sut beryapti o'zi asli. 8-ta 9-ta 10-taga berilaveradi sigirlar. To'g'risi. Qanaqa boqadi, qanaqa bas. Ozaytirib aytilyapti sutlar ha bular. Birinchi. Qanday mashinada? Paqirga nima qilaylik? Nechta litrli bo'yinga 2 litrli bu? 2 litrli. Mana 12 tali paqir. 3 litr 3 litr kam deylik. 9 litr, yana 1,5 litr. Keyin yana kamisi. Ko'pigi bor-ku. Qani qo'ying. 7,5 litr bir soqqani qo'ying. Quyursinlar. Ehe, atal olib ketibdi bu janavo. Qo'yuq ekan. Bo'ldi bo'ldi. Labro bashar Gankun prezident Umper Bank. Jan Van Dan. Большое спасибо, огромное спасибо. Ana sizlarni ko'rdik. Hozirgi 2 litrli paqirga 2 litrli butilkaga qo'yilgan. 2 litr. Hammasi bo'lib. 10 litrli. Ma'lumotlar dog'lasi yetarli bo'ldi. Bolalari novoz zakasga deganlarga dog'lasi aniq bo'lib, savdolariga tamom bo'ldi. Pullarigacha kavshan turishdi sigirlar. Kamkosini telefonlar so'rayasizlar, Telegram orqali gaplashasizlar. Bolalari novoz qiziqalay nomrat endi bularga. Zakasi 90 li. 390. 43 48. 33 li. 975. 900. Ko'rib turgan nomerlarni aytib o'tildi. Telefon qilasizlar agar ozgina tushunmagan bo'lsalar, nomeringizni shu video nomadan to'g'rilasizlar yoki apsdan to'g'rilasizlar. Ko'rib keyin telefon qilasizlar. Apsdan to'g'rilasizlar yoki haqiqatda olmoqchi bo'lganlar o'zi oxirigacha ko'radi to'g'rilasizlar. Men tekshirib oldinglar. Tekshirib olganda chiqdi. To'g'rilasizlar, hamma yo'q bekami ko'z. Sigirlar telefon qilib gaplashaverasizlar. Bizni qo'llab-quvvatlab turgan obunachilarga tanish bilish aka-ukaga rahmat deb qolamiz. Kommentariyda yaxshi fikr bildirib turgan aka-ukalarga rahmat deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sigirlar zo'rlarini xudo xolasa tavsiya qilib qolaveringlar, xudo xolasa. Tavsiya qilsalaring hammaga yoqadigan sigirlar kelgan ekan. Bolalarning ovozidan.